Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Avvalgi darslardan biz bilamizki, komponent o'zida ma'lumot, HTML template yoki qolip hamda foydalanuvchi interfeysi logikasini mujassamlaydi. O'zimiz tuzgan lessons komponentida esa hozircha faqatgina HTML qolipni o'zi bor. Ya'ni komponent dekoratorda template xossasida o'sha komponentga tegishli bo'lgan HTML qolipning kodi yozilgan. Ammo bizning komponentimizda komponentga tegishli bo'lgan qolgan ikkita narsa, ya'ni ma'lumot va foydalanuvchi interfeys logikasi hozircha yo'q. Bugungi darsimizda yuqorida aytib o'tilgan xususiyatlarni komponentimizga qo'shib, komponentimizni yanada takomillashtiramiz. Demak, lessons component klassida ma'lumotni saqlashlik uchun yangi o'zgaruvchi qo'shamiz. Masalan, darslarning sarlavhasini saqlashlik uchun unga title degan o'zgaruvchi qo'shamiz. Demak, klass ichida title degan o'zgaruvchi e'lon qilib, uni string turida ekanligini belgilaymiz va unga masalan darslar ro'yxati deb qiymat belgilaymiz. Bu o'zgaruvchida shu komponentga tegishli bo'lgan ma'lumot saqlanadi, ya'ni darslarning sarlavhasi. Endi dekoratordagi template xossasida hardcode qilingan tekstni olib tashlaymiz va uni o'rniga jingalak qavishlarni yozib va bu yerga hozirgina e'lon qilgan title o'zgaruvchimizni yozib qo'yamiz. Jingalak qavishlarni yopamiz. Angularda ikkitalik jingalak qavishlar ichida xohlagancha JavaScript kod yozish mumkin. Bu narsani expression deb ataladi. Bunday jingalak qavslar ichida kod yozish usulini string interpolation deb ataladi. Bundan tashqari, jingalak qavslar ko'rinishidan mo'ylovga o'xshaganligi uchun bunday uslubda kod yozishni yana mustache syntax ham deb ataladi. Bunaqa usulni boshqa til va frameworklarda ham ishlatish mumkin. Biz hozircha bu yerga title o'zgaruvchisini yozib qo'yamiz. Demak, loyihamiz ishlagan vaqtda runtime'da title o'zgaruvchisining qiymati dinamik tarzda olinib, mana shu joyga yozib qo'yiladi. Bu narsa runtime'da dinamik tarzda amalga oshiriladi. Agar bu title o'zgaruvchisining qiymati dasturni ishlash davomida o'zgaradigan bo'lsa, Angular foydalanuvchi interfeysini ham avtomatik tarzda yangilab qo'yadi. Bu narsa data binding deb ham ataladi va u Angular frameworkining ajoyib xususiyatlaridan biri hisoblanadi. Demak, bu yerda viewni komponentdagi title o'zgaruvchisiga binding qilinmoqda. Qachonki o'sha binding qilingan o'zgaruvchining qiymati o'zgarishi bilan viewdagi, ya'ni foydalanuvchini interfeysidagi qiymat ham avtomatik tarzda yangilab qo'yiladi. Endi o'zgarishlarni saqlab brauzerga o'tadigan bo'lsak, yozgan kodimiz ishlayotganini ko'rishimiz mumkin. Boya aytib o'tilgandek, jingalak qavslarning ichida JavaScript kod yozish ham mumkin. Endi keling bu yerga masalan sarlavha deb yozamiz va uni title o'zgaruvchisining qiymati bilan birga ko'rsatamiz. Faylni saqlab brauzerga o'tadigan bo'lsak, qilgan o'zgarishimizni ko'rishimiz mumkin. Ko'rib turganimizdek, o'sha hardcode qilingan sarlavha bilan title o'zgaruvchisining qiymati birgalikda ko'rsatilmoqda. Demak, bu narsani Angularda string interpolation deb ataladi.